بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيزلر سيزلر بلن بس جدا كوب موضوعلر ده صحبتلر قلدك أينقصة اجتماعي آدابلر اجتماعي معمالر آيلة مسألالر حق ده كوب قبلشتك بو مسألالرمز ده كلم بلن قينانانين مناسبتلرن هم صحبتلشكن بولدك ایر و خاتون آرستگی برشلره و بربرلردگی حقلره نه گپلشکن بولدیگ. اینقصه قینانه و کلن مناسبتلرده الاخده توختاله بودیگ. لیکن یعنی بر موضوع بارکن. احتمال بونه کتارشلگیمز توغره بولدمه، ناتوغره بولدمه ده بر قنچکون اویلنی بیردیگ. لیکن کتارمسیگ بولمیدیگن مسئله کن. چونکه جوده کبچلیگ حاضر ایر ده فرزندلرنی اویله یبد. حاضر قداچلیگ هم قندیدر یاش بول یبد. O'sha qaynota bo'layotgan yoki qaynona bo'layotgan quda bo'layotganlar ham o'zlari hali bir qancha yosh shuning uchun albatta bu islomdagi odob va axloqni bilmoqliklari lozim ekan. Bugun sizlar bilan hech ham ko'tarilmagan, biror marta bu haqida gapirilmagan mavzuni ko'tarmoqchimiz. Bu qaynota va kelin munosabatlari. Bu ham zarur ekan azizlar. Ba'zan ba'zi qaynotalar kechirasiz u keyingi paytda o'ta bachkanalashib ketyapti. Qaynota kelinda hamma narsasiga aralashayotgan, hatto supursidiriga qadar, ovqatiga qadar, boshqa-boshqa ishlariga qadar aralashayotganini guvohi bo'lib qolyapmiz. Qanday guvohi bo'lishimiz esa sizlarga ayon. Biz ahli ilm domlalarga oilalarni murosa qilish, oilalarni yarashtirish bo'yicha bir kunda 4-5 oila murojaat qiladi. Ularni yarashtiramiz, muammolarini eshitamiz. Ba'zi narsalarni eshitganda hayron qolyapmiz. Muhtaram qaynotalar, muhtaram otalar, siz oilani rahbarisiz. Sizning uyingizga kelgan kelin bu sizning qizingiz. Shariatimizda azizlar farzandning ayoli, ya'ni kelin butun umr abadiy qaynotaga nikohi harom hisoblanadi. Hech qachon o'g'li uylangan qizga ota uylana olmaydi. U ajrashib ketsa ham, hatto olamdan o'tib ketsa ham, hattoki biror bir ayol kishiga ota shahvoniy xirs bilan qarab qo'ysa xunuk holatda qarab qo'ygan bo'lgan taqdirda ham uni o'zini o'g'liga olib berib bo'lmaydi. Bunaqa qilmaslik kerak. Shuning uchun ba'zida eshitib qolamizki, o'g'liga kelin tanlayotganda uni hozir shunaqa bo'layaptiki, qaynota ko'ryapti ekan borib kelinni. Men bir ko'ray kelinni deyapti. Kechirasiz muhtaram ota yoki aka, qaynotasiz siz. Siz o'g'lingizga olayotgan kelinni ko'rishligingizda nimasiga e'tibor berasiz? Aqlga sig'maydigan narsa. U sizga hali mahram emas. Siz unga nazar qilishga o'zi umuman haqqingiz yo'q. Unga faqatgina uylanmoqchi bo'lgan yigitni nazar qilishga shariat ruxsat berdi xolos. Lekin xo'p, nazar qildi ham deylik. O'g'liga nima deb aytadi? O'g'lim, men senga olmoqchi bo'lgan qizni ko'rdim. Uning qaddi-qomati bunday ekan, uni ko'rinishi bundoq ekan. Bu gapni aytishlik uchun ota bilan bora orasidagi qanchalik darajada hayo ketib qolish kerak. Shuning uchun bu narsadan o'zini saqlash kerak. Yaxshi bu ishni o'g'ilning onasiga yoki o'g'ilni o'ziga guvohlar oldida ko'rishlik imkoniyatini bersin. Ota u o'g'liga olayotgan kelinni diyonatini, uni nasabini, uni oilasini va hokazolarni surishtirsin. Lekin kelinni o'zi borib ko'rishligi, uni hamma joyga termilishligi na shariatimizga, na urfimizga to'g'ri kelmaydigan ish. Shuning uchun bu yerda yana bir mulohaza qilib, o'zimizni ehtiyot qilishimiz kerak. Kelinni olgandan keyin qaynota sifatida endi u otaga aylanadi. Kelin esa unga qiz hisoblanadi. Shunday ekan, ota va qiz orasidagi munosabatdek turmoqlik kerak. Shunaqa holatlar bo'lyaptiki, qaynotalar kelinini hamma narsasiga aralashishlikdan tashqari o'zini beodobona harakatlari ham kechirasizlar u, ba'zida biz bu narsalarni gapirmasak deb o'ylagan edik, lekin keyingi paytda internetda bo'layotgan shovshuvlar na dinimizga, na urfimizga, na millatimizga, na erkakligimizga to'g'ri kelmaydigan voqealarni o'qib qolyapmiz, eshitib qolyapmiz, yoqa ushlayapmiz, astag'firulloh deyapmiz. Nohotki qaynota bilan kelin mana shunchalik chegaradan chiqadigan darajada munosabatga borsa, nohotki qaynota mana shunchalik mal'unlik qilgan bo'lsa deb qolyapmiz. Bu esa azizlar, o'rtadagi shaytonning vasvasasidan. Kim qayerda shariatni behurmat qilsa, shariatni odobi buzilsa, u shaytonning vasvasasiga tusha beradi.
Buning uchun qaynota kelini bilan munosabatda juda hushyor bo'lish kerak. Birinchidan, kelin bor joyda qaynota uni ruxsatsiz joyiga kirib bo'lmaydi. U o'tirgan xonaga izinsiz kirib bo'lmaydi. Bu shariat. Agar keliningiz uyda o'tirgan bo'lsa, siz uni oldiga kirishdan oldin ijozat so'rang. Shariatimizda hamma, hatto uy a'zolari ham bir-birini xonalariga kirganda ijozat so'rashlikka buyuriladi. Hattoki ona o'tirgan uyga ham. Jobir radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi, aytadiki: "Yasta'zinu ar-rajulu ala waladihi wa ummihi wa in kanat ajuzan wa akhihi wa ukhtihi wa abihi" dedilar. Ya'ni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan o'rgangan narsani aytibdilar. Kishi o'z farzandini oldiga kirishda ham, onasini oldiga kirishda ham, onasi qarib, kampir bo'lib qolgan bo'lsa ham izn so'raydi. Xuddi shuningdek, aka ukasini, opa singlisini va otasini oldiga kirishda ham izn so'raydi. Bu yerda bir uyda yashayotgan eng yaqin mahramlarni oldiga kirish odobi o'rgatilyapti. Bir kelin menga o'zini ko'rsatmasdan xat yuboribdi. Domlajon, shu masalani ko'tarmasangiz bo'lmaydi. Qachon qarasa, men noqulay holatda turganimda, hatto yotog'imda bo'lganimda ham, yoki biror ish qilayotganimda, yoki bir hammomda kir yuvamanmi, yoki boshqa ish qilamanmi, qaynotam hech narsani ogohlantirmasdan kirib kelaveradilar. Men bu narsani turmush o'rtog'imga aytsam, otamning yomon nazar qilyapsan deb men bilan urushadilar. Aytmasam, qaynotam bilan meni oramdagi hayo pardamiz ketib qolyapti. Ba'zan yig'layman. Hatto ko'chada hovli supura olmay qoldim. Ertamandan kechgacha so'rida o'tirib olgan. Men u yoqqa o'tsam ham qaraydilar, bu yoqqa o'tsam ham qaraydilar. Na bemalol bir eshik hovlilarni supura olayman, na bir kir yuva olayman. Axir qaynota kelinni oldida o'zini bir supora ushash kerak emasmi deb menga maktub yozibdilar. Bu holatni ko'pchilik bilan gaplashganimizda guvohi bo'lyapmiz. Azizlar, keliningizdan ko'zingizni ehtiyot qiling. To'g'ri, u sizga qiz. To'g'ri, musulmon odam hech qachon unga yomon nazar qilmaydi. Lekin quyidagi aytilgan hadisni ko'ring. Ibn Abbos radhiyallohu anhu'dan so'rashgan ekan: "Qaramog'imda 2 singlim bor. Ularni ta'minoti, nafaqasi zimmamda, ikkisidan izn so'raymanmi?" deganda: "Ha, izn so'raysan. Yoki ularni hayosiz, uyat holatda, noqulay holatda ko'rmoqchimisan?" deb aytgan ekanlar. Ya'ni izn so'ramasdan kirsa noqulay holatda ko'rib qolish ehtimoli bor. O'zini singlisi bo'lsa ham, o'zini qizi bo'lsa ham, o'zini onasi bo'lsa ham. Azizlar, bu biz o'ylab topgan madaniyat emas. Ba'zan odamlar maqtab qolishyapti. Qarang, chet elliklarda u ota deydi, o'zini bolasini uyiga ham eshigini taqillatib kiradi. Ularda madaniyat bor. Kechirasiz, azizim, bu madaniyat bizniki. Musulmon madaniyati, islom madaniyati. Uyingizdagi qizingizni oldiga ham, onangizni oldiga ham, farzandingizni oldiga ham eshigini taqillatib kirishlikni u siz maqtayotgan Yevropa hali darvoza qilmasdan turib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam 14 asr muqaddam o'rgatib ketganlar. Demak, faqat biz bunga amal qilmayapmiz ekan. Shuning uchun qaynota hatto kelinni uyda yolg'iz bo'lganida birga yolg'iz o'tirmaslik kerak. Unga muomalada juda ehtiyot bo'lish kerak. Abdulla Qodiriyni o'tgan kunlar romanini bir eslaylik. Yusufbek hoji, ya'ni Otabekning otasi kelinlariga qanday munosabatda bo'lgan? Aslida mana shu azizlar o'tgan kunlar yozgan Abdulla Qodiriy, Alloh rahmat qilsin, bu romanlarida bizni diniy urf qadriyatlarimizni ko'rsatib berganlar. Mana shu Yusufbek hoji qadimdan kelgan bizdagi musulmon oilasini qaynotasini, otani bir simo ko'rinishi, butun o'zbek xalqini bir ko'rinishi. Kelini hatto zaharlanib kumush yotganida ham unga tabib olib kelganda eshigini ochib kirmasdan eshik tagida ohistagina yo'talib Yusufbek tabib kelganligini bolasiga xabarini beradi. Avvalgi otalarimizni eslaylik. Alloh rahmat qilsin, otamiz uyga kirib kelyatsa, kelinlar har xil holatda bo'lsa, o'zlarini to'g'rilab olishlari uchun darvozadan kiriboq bir yo'talib qo'yardilar. Yoki ogohlantirib qo'yardilar, yoki balantroq ovoz chiqarib qo'yardilar, toki qolganlar o'zlarini o'g'lab olsinlar. Bu mayda narsaga o'xshab ko'rinadi, lekin mana shu mayda narsalarda bepisandlik qilish oqibatida boshqa yomon illatlar kelib chiqadi. Qaynota bu o'zini salobati bilan o'tirish kerak. Qaynota hech qachon tarixda, azizlar, bizni xalqimizda kelinni orqasidan ishini poylamagan.
bir kelin yig'layap, "Domla" dedi, "onasi bilan ketdi. Qaynonam juda yaxshi ayollar dedi. Lekin qaynotam meni qiynab yubor. Har kuni ertalab dedi, baqir chaqir. Nega soat 3 da turmaysan? Soat 3 da turishim kerak. Bo'limdan lata tushmasligi kerak. Hali u narsamdan ayib topadi. Hali bu narsamdan ayib topadilar. Mendan boshqa ishi yo'q qaynotam" dedi. Qaynota bunaqa bo'lmaydi-da. Qaynota bachkana bo'lmaydi. Balki u kelinini tarafini oladi. Aksincha o'g'li kelinga zulm qilayotgan bo'lsa yoki qaynona zulm qilayotgan bo'lsa, odatda oxirgi hukmni qaynota chiqaradi. Qo'li bilan xontaxtani bir mushlab, "Uyda men rahbarman, qolganlar jim o'tirsin" deyishlik hukmi bu qaynotada qolish kerak. Lekin afsuski, hozirgi qaynotalar kelinni o'tirsa o'poq, tursa so'poq deb alishib yurishligi, qaynona danam bittar bachkalashib ketishligi, bu bizni umuman millatimizga to'g'ri kelmaydi. Yana bir narsa, muhtaram qaynotalar, keliningiz bilan bir uyda o'tirib televizor ko'rmang. Bir kelin aytayapti, "Birgina televizorimiz bor. U ham bo'lsa ovqatlanadigan joyimizda. Biz o'sha joyda taom tayyorlaymiz" dedi. "O'sha joyda ovqatga hozirlik ko'ramiz." Qaynotam dedilar, "Doim televizorni qo'yib oladi. Televizor kabelga ulangan. Hali Rossiya kanali, hali boshqa kanallar, hali shunday narsalar chiqadiki, qaynotam oldidan yo chiqib keta olmayman, yo u joyda o'tira olmayman. Ba'zan chiqib ketib qolishimga to'g'ri keladi." U kishi dedi, "Biror marta xijolat bo'lmaydilar" dedi. "Axir bu qanaqa degan gap? Bu sizni qizingiz. Qizini oldida hech qachon bunaqa harakatlar qilmasligi kerak. Shuning uchun iloji boricha biz hayoyimizni, iboyimizni saqlamog'imiz kerak." Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamdan sahobalardan birlari so'ragan ekanlar, "Men hatto onamni oldiga ham taqillatib ijozat so'rab kiramanmi?" deganda, "Ha, ijozat so'rab kirginki, onangni noqulay holatda ko'rib qolishlikdan saqlanasan" degan ma'nodagi tavsiyani berganlar. Shuning uchun kelin bilan qaynotani munosabatida mana shunaqa o'zini hurmatini, odobini saqlash kerak. Ba'zan kelin xato qilar, ba'zan ovqatni yaxshi qilmas, lekin qaynota hamma yomonlaganda ham kelinni tarafini oladi. Uni haqqiga duo qiladi. Inshaalloh o'rganib ketishligini, u xonadonini ko'rki va uning o'sha xonadonda fazilatli kelini ekanligini o'rgatib boriladi.